Mani hayotim kayfdan iborat. Nikotinlar bilan zerikmay o'tiraman. Agar kayfda sanga yozib qo'ysam, xafa bo'lma, xafa bo'lma, yeah. Sanga yana o'sha gaplarni aytaman. Bitta bitta ketaveradi orqasidan. Agar sani o'ylab qotib qolsam, xafa bo'lma, xafa bo'lma, yeah. Okay. Mani gaplarimni qulog'ing bilan san eshit. Asabimga o'ynama, so'kasan beshit. O'tgan yilda hayotingni sindiraman, sindiraman. Yeah. Okay. Mani treklarimni tushunmaydi faqat bitchlar, chunki sizlarda yetishmaydi, сука, понять ga. Agar tegib ketgan bo'lsa, xafa bo'lma, xafa bo'lma. Oh, yeah. O'zingcha kanalimdan chiqib ketasan. Mani ko'tarilganimda hali kelasan. Man bilan bitta rasmga ham tushasan. Xafa bo'lma, bu haqiqat. Ovozimni eshitolsang, qara qanaqa. Nima xohlaganing qotib qolsam unaqa. Sanga kriminal temada, сука, dars o'taman, dars o'taman. Badanimdagi siyoh bu motivatsiya, chunki uchishim menga eslatib turish kerak. Osmonlarda parvoz qilsam, xafa bo'lma, xafa bo'lma. Aha. Jonim, mani narkoman deb o'ylama. Man narkoman emas, oddiy rastaman. Aslida o'ylab qotib qolsang, xafa bo'lma, xafa bo'lma. Okay. Mani hayotim kayfdan iborat. Nikotinani tutatib o'tiraman. Agar kayfda sanga yozib qo'ysam, xafa bo'lma, jonim, xafa bo'lma.